Assalomu alaykum, do'stlar, hormanglar, zo'rmisiz? Obunachilarimiz, 14-turimizda ismingiz nima edi? Shahrizoda. Shahrizoda opamiz mana Spark avtomobillarini yutdilar. Qayerdan edingiz? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Qashqadaryo qayerdan? Kitobdan. Ha, молодец. Esingizlarda bo'lsa, kitobga bitta Spark chiqqan edi. Moshina emas, pulini oladigan bo'ldi. Pulini kelishdik. Pulini oldingizmi? Ha, tushdi. To'liq Ha. hammasini kartasiga tashlab berdik. Ha. Endi nima dedi? Obunachilarimizga niyat, tilak, istaklar bo'lsa, o'yinda qanday qatnashdingiz? Ana kuzatib yubordim. Ishonmay o'tkilarmi, nima qilasan, yo'q narsa yo'q, bor narsa ekan. O'ynash kerak, umid qilsa yutgan. Ha. Hamma yolg'on yolg'on odamlar gapirish narsa umid qilish, harakat qilish kerak. Ha. Nechta bilet oldingiz o'zi? Oltitami shunday, beshta. Oltitami, beshta. Nima deydi? Shu video qo'yib borish davomida olib kelgansiz bittadan, ikkitadan. Yana qatnashasizmi o'yinlarda? Ha. Bo'lmasam kitobga yoyib tashlaysiz hamma joyga, Husan kanalidan mana moshina yutdim, moshinani pulini berishdi, kartangga tashlab berishdi deb. Xudo xohlasa, Nasib. nasib qilsa, to'ylarga, yaxshi kunlarga ishlating, Xudo xohlasa. Obunachilarimizga nima deysiz? Olsinmi? O'ynanglar, olib bilet olib, bemalol o'ynanglar, yolg'on emas, hammasi rost. Yutasiz bo'ladi. Gazni bosish kerak. Ha, gazni Tamom. 12-turdan beri o'ynayman. Odamlar ko'p o'ynamadi, anaqa qilishga harakat qilishdi. Harakat qilib, mana yutdim, o'ynanglar, yutasizlar. Ha, tavakkal qildingiz xullas. Bo'lar, bo'lsa bo'lmasa ehson. Obunachi aytaman-ku, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Oilaviy byudjetga zarar bermasdan biletlarni xarid qilamiz. Bizda bilet arzon, 100 mingga Malibu hozir Spark bermaydi hech qayerga. 600 mingga bitta Sparkni bo'ldingiz endi. Ha. Xudo xohlasa, nasib qilsin. Obunachilar, inshaalloh keyingilarida sizlarga ham nasib qilsin. Qashqadaryo kitobga bitta Spark ketdi. Omadingiz O'ynanglar, bo'lsin. sizlarga ham omad. Rahmat. Bu opamizga bitta Sparkni pulini to'liq berdik. Kartangizga o'tdi. Ha, o'tdi, Tamom. ya. Bu Spark boshqa obunachimizniki. Keyingisini Xudo xohlasa buni yana video qilib bera yuboramiz. Bayram oldi obunachilar nimaga uylarga borib moshinalarni olib bormadinglar deyishlaringiz mumkin. Bayram oldi hamma u yoqqa ketgan, bu yoqqa ketgan. Biz ham uyga ketishimiz kerak, shuning uchun hammani yig'ib bitta-bitta video qilyapmiz. Joningiz omon bo'lsa, yana qatnashaveringlar, obunachilar ishtirok etinglar. Omadingiz bersin. Rahmat.